Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kanalimizning hurmatli obunachilari. Xo'p, akalar, bugunga 2 dona yemga tayyor variantini yetib keldi, xudo xolasa. Sizlarga shuni chiroyli qilib obzor qilib beramiz. Undan oldin kanalga obuna bo'lib, layklar tirsinlar, tursalarim, qo'ylarni arzon va sifatlilarni chiqarib berib turishga harakat qilamiz. Xo'p, bugunga 2 dona, ikkalasi ham shishakka yorgan qo'zilar. Shishakka o'tar paytida turibdi, xudo xolasa. Xo'p, manzil Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i turibmiz akalar, xudo xolasa. Ikkovi ham bir qo'rani qo'yi. Xo'p, mana metkalari ham. Ikkovini ham chap qulog'ida metkasi bor. Ikkovi bitta qo'radan chiqqan qo'ylar, xudo xolasa. Yemga tayyor variantlardan. Nomerlar 93lik. 492 29 33. Qisqa raqamga aloqaga chiqarasizlar akalar. Soni cheklanmagan miqdorda akalar. Xudo xolasa. Qo'ylar yuzlarini qaranglar akalar. Anchadan beri YouTube'ga qo'y qo'ymay turganimizga hamma bonus qilib chiqaraveryapti. Bizda bonus yo'q akalar. 2 donasidan pulini вообще arzon chiqaramiz biz, xudo xolasa. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, akalar, bo'ylari yerdan balandligi 85 plus minus bor. 90 ham deyalimmi, 80 ham deyalimmi? 85 bilan 90 ning o'rtasi akalar. Hop, biri qora, biri ko'k. Biri ko'k. Xudo xolasa, dastlabkilarimizga keladigan bo'lsak, Toshkentgacha bесплатный, u yog'i kelishilgan holatda qilib beramiz akalar, xudo xolasa. Aloqaga chiqarasizlar, nomerni ekranga qoldiramiz, boya aytganimdek. Kommentariya ko'pchilik yozyapti akalar mana. Sizlar qo'yda ikkita uchta chiqarmasdan top chiqaringlar aka deb ko'pchilik yozyapti. Bizda top qo'y bo'lmaydi, anaqa bitta ikkita yemga tayyorlardan har kun chiqarib turishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Xo'p, bular narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5 million so'mdan xayri bor ekan. 5 million so'mdan.